Yaqında mən bir kitab okudum, köp toylarda gapirdim. Kitabda bir şiirini Muqaddasdan aldın yazıyapti. Hazır Özbekistan'da buzulayotgan oilalarning 20% telefonni tufaylisidan buzulayapti deyapti. O'zbekistondek 30 millionlik katta davlatni buzulayotgan oilalarning 20%ini baloni sababi telefon. Qo'l telefoni. Nima qiladi? Erkak qandaydir bir o'ynashini topib gaplashadi. Qisqa maktublar yuboradi. Surat yuboradi. Yuradi, bir kuni xotini ko'rib qoladi. Janjal boshlanadi. Bu kimning nomeri deydi. Haligi nomerga telefon qilsa, u yerdan men palonchiman, palonchini o'ynashiman deb aytadi nariga. Janjal bo'ladi, qiyomat bo'ladi, oila buziladi, quda andalar rasvo bo'ladi. Hamma yo'g'i shu. Mana shu telefonning odobini bilmaslikdan. Yoki aksincha yangi tushgan kelin o'zini gaplashib yurgani bilan o'sha to'yini kunini ertasiga gaplashib ko'chaga chiqib uchrashyapti. Orqasidan poylab borib ushab haydayapti. 3ta 4ta farzandi bor ayol eri bilan yotgan o'rnidan turib kechasi dalizga chiqib gapirayotganda qo'lga tushyapti. Nomerini qarasa 60 marta gaplashgan, 70 marta gaplashgan. Telefonni markaziga borsa hammasini chiqarib qo'lga ushatyapti, mana deyapti. Mana odobni bilmaslik, musulmonchilik chegarasida turmaslik qanchalik kulfatlarni olib keladi. Aslida bu narsalar hammasi og'irni yengil, uzoqni yaqin qilish uchun odamlarga foyda keltirish uchun chiqarilgan bular. Bir yerga bir o'man gaplashmoqchi bo'lsa, dunyoni u bo'lsa ham bo'lsa, raqamini tersa gaplashyapti. Ota-onasidan xabar olyapti. Ishi bo'lsa bitiryapti, ma'lumoti bo'lsa topyapti. Hammasi osonlikka keltirgan. Lekin buni odamlar teskarisiga aylantirib, oila buzishga, uyat ishlarini qilishga, harom ishlarga borishga, har xil suratlarini tarqatishga, yolg'on gaplarni odamlarga yoyishga ishlatishyapti. Mana yarim yil oldin ilonga aylanib qolgan ayol deb hammani qo'lida shu bo'lib ketdi. Ey birodarlar, bunaqa narsa bo'lmaydi, qo'yinglar desangiz ko'nmaydi. Hamma bir-biriga uzatyapti. Asli yo'q narsa, yolg'on, montaj qilingan, bundan 2 yil oldin Indoneziyada chiqqan, shuni qayerdandir bir marhamatlik izlab topib ban qildim deb tarqatibdi shuni. Katta yo kichik erkak ayol shuni ko'tarishi yuribdi. Vaqt behuda ketyapti, xayol behuda buzilyapti. Musulmonchilik aqidasida yo'q gapni ko'tarib yurib hamma gapiryapti. Shunga nima? Mana shu telefon sabab. Telefondan foydalanish yo'lini bilmaslik sabab.